Uzmovie.com'da premyera. Yo'ra sen axir bo'rilar boshlig'isan. Tushuna olmayapman, qanday qilib? Siyosiy tajribasi yo'q, allaqanday tarix o'qituvchisi seni chetlab o'tdi. Zudlik bilan mening qadrdon 3ta harfimni joyiga qo'ysin. S B U. Menga qara, u qayerdan kuch olyapti? Ortida kim bor? Pullarni qayerdan olyapti? Naqadar ochofat ko'zlar. Piranya. Bundaylarga qo'l uzatsang, qo'lsiz qolasan. Janoblar Galabarotga ishton yirtiqlarni tayinlaydi. Ularning hech narsasi yo'q. Aynan shunisi bilan xavfli. Ularning ko'zi och, nima ko'rsa shunga yopishadi. Bu muammoni yo'lni boshdayoq hal qilganimiz yaxshi. Bugungi eng katta muammoimiz mana shu. Bu qari posponimizni Torontoga jo'natib yuborish kerak bo'ladi. Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член, почти что супермен, но редко лезу в драку. Надет весь двор, мой приговор, слуга народа. Почти все есть, достоинство и честь, и даже крики браво. Персональный самолет мне выделил народ, а что имею право на животу вот тут набью. Ushbu film uzmovie.com sayti uchun maxsus dublyaj qilindi. Eng yangi filmlar o'zbek tilida faqat uzmovie.com saytida. Tashrif buyuring va tomosha qiling. Xayrli tong. Sergey Viktorovichman, shunchaki Seryoja deyishingiz mumkin. Agar savol va takliflaringiz bo'lsa, taqillatmasdan kiravering. Xayrli tong. Seryoja, xohlasangiz Sergey Viktorovich, savollar bo'lsa marhamat tashrif buyuring, suhbatlashamiz. Ey xudoyim, bu yer gulzor ekan-ku, rahmat senga. Oy. Kechirasiz. Ko'zingizga qaramaysizmi? Yo'lingizga qarab yursangiz bo'lmaydimi? Tavba qildim. Ha, gullardan ko'zim ko'rmay qoldi. Nima dedingiz? Ko'z o'ynagingiz mana deyapman. Aybga buyurmang, iltimos, bexosdan bo'ldi. Meni kechiring. Sergey Viktorovich. Salom. Biz tanishmizmi? Oksana, sizni yordamchingiz. Xursandman, Oksana. Men ham xursandman. Qayerga ketyapsiz? Esingni yib qo'yganmisan, axir bu vazir-ku. Marhamat, Sergey Viktorovich. Demak, bugun, voy xudoyim. Balki kiyimingizni almashtirib olasiz. Nega? Bugun sizni elchilar bilan uchrashuvingiz, Nigeriya tashqi ishlar vaziri bilan tushligingiz va Uganda bo'yicha bayonotingiz bor. Nima bo'yicha? U qayerda? Ya'ni u yerda nima bo'lgan? Davlat to'ntarilishi. Bir soatdan keyin shu haqda matbuot anjumani bo'lib o'tadi. Siz esa tushunarsiz kiyinib bo'lgansiz. Qanaqasiga tushunarsiz bo'lsin. Xo'sh. Alo, Ninchka salom. Menga zudlik bilan qora klassik kostyum kerak. Qanaqa yarim soat? Salam. 7 daqiqa. Hammasi joyida, hammasi yaxshi, hammasi bo'ladi. Buyuk siyosatchi Jolkan bo'lib aytgandik. Hech kim esingizdan chiqarib yuring ketdik. Ketavering. Salom. Salom, Nina Yegorovna. Salom, Vasinka. Yaxshimisiz? Hayajonlanyapsizmi? Ozgina. Tushunaman, ammo hayajonlanmang. Omad sizga. Rahmat. Ko'proq sabr. Jinlar oldiga kiramiz. Nima
bo'lyapti. Voy, voy! Pulimizni qaytaringlar. Pulimizni qaytaringlar. Pulimizni qaytaringlar. Pulimizni qaytaringlar. Pulimizni qaytaringlar. Pulimizni qaytaringlar. Kechirasizlar, bu yerda nima bo'lyapti? Siz bizga ayting, nima bo'layotganini. Qani pullarimiz? Qanaqa pullar? Nikolayevskiy bank rahbari o'zlashtirib Panamaga o'tkazib yuborgan pullar. Kechirasiz, men Nikolayevskiy bank bilan bunday mojaro bo'lganini bilmagandim. Ammo sizga va'da beraman, bu ishni o'z nazoratimga olaman va sizga yordam berishga harakat qilaman. Pulimizni qaytaringlar. Pulimizni qaytaringlar. Pulimizni qaytaringlar. Uzmovie.com sayti uchun maxsus tayyorlandi. Xayrli kun. Tushunishimcha ayol kishi kirganda o'rnidan turish sizga begona. Bu maktab emas shekilli. Savol bersam maylimi? Yoki oldin qo'l ko'tarish kerak? Sansani, jasabiylashma. Qarshingda oddiy odam emas. Nini Igorovna ko'p qavatli uyining 4-ta podyezdiga javobgar shaxs. Ma'lumotga ega ekansiz. Faqat meni o'tmishim bilan shug'ullanguncha o'zingizni hozirgi kuningiz bilan shug'ullansangiz bo'lar edi. Bizda hammasi yaxshi. Yaxshi bo'lganda qandoq. Spirtli ichimliklar va sigaretlar kontrabandasini himoya etgan odam uchun boshqacha bo'lish mumkin emas. Ha, men ham ba'zi narsalarni bilaman. Xo'sh, janoblar, suhbatimiz uzoq cho'ziladiganga o'xshaydi. Hurmatli Olga Yurevna, protokol qismini tezda boshlash va tugatish uchun men sizga birinchi rasmiy hujjatga dastxat qo'yishingizni iltimos qilaman. Marhamat. Mana. Nima bu? Bu 1000 grivn banknotasining maketi. Siz faqat banknotada kimning surati bo'lishini tanlasangiz kifoya. Labanovskiy yoki Korolyov, har ikkisi ham hurmatga loyiq. Xonimlar va janoblar, kechirasizlar. Sizni bu bezovta qilmayaptimi? Kechirasiz. Pulimizni qaytaringlar. Rostanim, endi yaxshiroq bo'ldi. Sizningcha derazani yopish bilan muammo hal bo'ldimi? Militsiya chaqirib tarqatib yuborishimiz ham mumkin. Shunda yana ham yaxshiroq bo'ladi. Ajoyib. Demak, tushunishim bo'yicha siz tajribali moliyachi sifatida boshqa variantlarni bilmaysiz, shundaymi? Olga Yurovna, biz ham bu odamlarga achinamiz, lekin qo'limizdan keladigan maksimum yordam ularga achinish xolos. Bilasizmi, Dmitriy Vasilyevich? Ha? Ha, Milliy bank qonun jihatidan bank depozitlarini kafolatlaydi. Bunday vaziyatda esa kompensatsiya to'lash kerak. Albatta. Va xuddi shu qonunga ko'ra, Olga Yurevna, Milliy bank birinchi o'rinda grivn barqarorligi bilan shug'ullanadi. Bilasizmi, bir kuni dala hovlimga it kelib qoldi. Unga rahmim kelib, ovqat berdim, boqdim. Bilasizmi, ertasi kuni nima bo'ldi? Darvozam oldida yana bitta och it paydo bo'ldi. Ular bittaga ko'p. Siz gapni qayerga olib bormoqchisiz, tushunmadim. Olga Yurevna, agar kompensatsiya to'lasak, biz yuridik pretsedent boshlagan bo'lamiz. Boshqa banklarning aldangan omonatchilari esa ertaga ertalabdan eshigimizga quyilib kela boshlaydi. Dmitriy Vasilyevich, menimcha odamlarni itlar bilan solishtirish unchalik ham to'g'ri emas. Biz shunchaki banker emasmiz. Biz jarrohmiz. Tushunarli. Ya'ni iloj yo'q. Shundaymi? To'g'rimi? Bor. Bormi? Qanday? Dam olish va zavqlanish. Shunday qilib, Labanovskiy yoki Korolyov, o'tkirmi yoki shirini? Shuningdek, Uganda. Ajoyib. Bo'lmadi. Shunday qilib, so'nggi 29 yil davomida Uganda shimolida hukumat qo'shinlari va isyonchilar o'rtasida to'qnashuvlar bo'lib o'tdi. Vo, super. Juda bachkana. Mazkur mojaro AQSh Janubiy Sudan armiyasi DRK va MAR ko'magida to'xtatildi. Endi MAR kim bo'ldi? MAR bu Markaziy Afrika Respublikasi. Uganda rahbari prezidenti Museveni aytgancha, u kecha xudojo'ylar armiyasi tomonidan qo'lga olindi. Ko'rdingizmi? Hatto o'shalar ham prezidentga qarshi. Sergey Viktorovich, bu haqida Ukraina pozitsiyasi haqida bayonot berishingiz kerak, qat'iy va muvozanatli. Menga yoqdi. Menga ham, shunisi qolsin. Ha, xo'sh, bizning pozitsiyamiz qanday? Siz qaror qilasiz. Eshting, balki bu Uganda kutib turar-a, bizdan boshqa bayonot beradiganlar ham bordir. Sergey Viktorovich, bu xalqaro siyosat, biz bir chekkada qarab tura olmaymiz. Agar qiynalayotgan bo'lsa-chi? Ha, siz katta bobo emassiz. Katta bobomning nima aloqasi bor? Muhin Nikita Ivanovich buyuk siyosatchi. U har doim to'g'ri qarorni bilardi, eng qiyin vaziyatlarda ham. Bobomning bunday ishlarga umuman aloqasi yo'q edi. Mening bobom umuman olganda muhim siyosatchi bo'lsa nima qipti? Muhin keng tarqalgan familiya, shu xolos. Sizning familiyangiz qanday? Skovarada. Ha.
Bu sizning Grigoriy Skvoradaning adolatsizligi degani emas-ku. Grigoriy Savich Skvorada otam tomonidan ajdodim bo'ladi. Eshitaman. Hozir shu savolni hal qilayotgan edik. Sergey Viktorovich matbuot kutyapti, bayonot berish kerak. Hozirmi? Albatta, 10 daqiqadan so'ng. Tushundim. Hozir kelaman. Ba'zida hammasiga qo'l siltab, buvimning oldiga ketishni va dam olishni istayman. Siz odatda qayerda dam olasiz? Vasiliy Petrovich, odatda qayerda dam olasiz deb so'radim. Menmi? Ha. Olviyada. Olviyada? Olviya qayerdadir eshitganman. Juda tanish. Ispaniyadami? Yo'q, qanaqa Ispaniya, Yuriy Ivanovich. Nikolayevskiy viloyatida tarixiy arxeologik joy bor. Shunaqa ajoyib joy. Xususiylashtirilganmi? Yo'q, albatta, xususiy emas. Original, noyob joy ekan. Yuriy Ivanovich. Ishchida ko'p. Ha. Vasiliy Petrovich, siz tanlagan vazirlar haqida fikrimni aytmoqchi edim. Yaxshi ma'noda. Rostami? Ha, hukumatga siyosiy tajribasizlarni ishga olish, ko'r-ko'rona ko'chadan odam olib kelishdek gap aslida. Ya'ni yaxshi ma'noda. Piching qilyapsizmi? Yuriy Ivanovich, sizga shuni aytishim mumkinki, ular tajribasiz bo'lishi mumkin, lekin hozircha bilyapsizmi? Ammo ular professional. Vasya! Sizni ishontirib aytaman. Vasya, meni ulardan qutqar, Vasya! Bilasanmi ular nima qilganini? Ivan, Vanya, Vanya. Bir soniya to'xtang, kechirasiz Yuriy Ivanovich. Hech kimi yo'q, bemalol, bemalol. Qani yo'r, bu yoqqa yo'r. Vasya, Vasya. Qapodan ichin ko'rishguncha. Xo'p, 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 xo'p. Nima bo'ldi? Kim kimni ishdan bo'shatdi? Nima bo'ldi? Beraman. Men bugun u yerda bo'ldim. Tinchlan, tinchlan. U yerda bo'lding, xo'sh, keyinchi? Qayerda u? O'sha yerda. Nima? Voy. Bela Rudolfovna, sizda tinchdan turuvchi bormi? Valerianka. 50 gram bering. Sen bording. Ertalab o'sha yerga bordim. Qayerga? Vazirlikkami? Ha. Xudoga shukr, darhol aytsang bo'lmasmidi? Vazirlikda. Qo'sh, u yerda nima bo'ldi? Katta. Mana odamlar bor edi. Usmoviy.com sayt uchun maxsus tayyorlandi. Generallar. Generallar bor ekanmi? Ha. Xo'p, yaxshi, generallar. Nechta ekan? Ko'p. Nechta u? Ko'p, ko'p, ko'p. Nechtaligini ayt. 430 ta. Nechta? Tinchlantiruvchi. Yo'q, rahmat, menga kerak emas. Shuncha generalda nima kerak bor? Taqqoslash uchun Pentagonda 40 ta. Pentagonda 40 ta ko'rdingmi? Qisqartir. Generallar nima? 2 barobarga. Kam? 4 barobarga. Barakalla. Bajar. Oling. Kimni qo'shini kuchli bo'lsa, o'ziga yaxshi ittifoqchilar topadi. Makiavelli. Ha. Xuddi oldindan ko'rgandek. Vasiliy Petrovich, siz o'zingizga munosib qo'shin topdingizmi? Vazirlar sizning xonangizga, ya'ni prezident xonasiga shunchaki bostirib kirishiga qaraganda, demak, har qanday muammoni hal qila olishadi. Yuriy Ivanovich, shunchaki mudofaa vaziri uchun bugun og'ir kun bo'pti. Bir marta istisno bo'ldi, xolos. Vasya, men shokdaman. Nazorat kengashiga u ahmoqlarni qaysi to'nki ishga olganini aytolmaysan, mamma bodi. Men, xayrli tong. Xayrli tong. Kechirasiz, sizni ko'rmay qolibman. Hech qisi yo'q. Vasiliy Petrovich, sizni bir daqiqaga mumkinmi? Kechirasiz. Olya, esing joydami? Kechirasan, ko'rmay qolibman. Bo'pti, nima bo'ldi? Vasya, katta bank jar yoqasida va minglab odamlar pulsiz qolganini bilasan. Shuning uchun bostirib kirdingmi? Qo'ng'iroq qilish qiyinmidi? Esingni yegansan. Qo'ng'iroq qilishmi? Sen uchun bu arzimas bo'lishi mumkin, lekin men uchun muhim. Men xavotir olyapman. Bankda pullaring bormi? Yo'q, hech qanaqa pulim. Kirish oldida odamlar turibdi, bankda ularning puli bor. Ularga yordam berishim kerak. Yaxshi, tinchlan, asabiylashma. Pullarini qaytaramizmi? Yaxshi, qaytaramiz. Yaxshi, qaytaramiz, sen qaytaramiz deyapsa, ekspertlar esa grivin qulaydi deyapti. Unda qaytarmaymiz. Vas, aniqlashtirib ol, qaytaramizmi, qaytarmaymizmi? Hozir odamlar oldiga chiqib nimadir deyishimiz kerak. Ma, ushla, tinchlanasan. Menga ertalab shini uloqtirishdi. Nima, bu konyakmi? Tinchlantiruvchi. Olichka, sen Milliy bank rahbarisan. Pullarni qaytaramizmi yoki yo'q, o'zing hal qil. Bugun odamlarga qarab gapirma. Ey xudoyim. Yana bitta istisno. Kechirasiz Yuriy Ivanovich, bugun bunchalik ko'p savol kutmagandim. Hech qisi yo'q, asosiysi bu doimiyga aylanmasa bo'ldi. Jin ursin hammasini. Vas, bu qanaqa joy o'zi? Meni qayerga olib kelding, Vasya? Qayerdan ham meni tashqi ishlar vaziri qilding? Bu tashqi ishlar vazirligi emas, qandaydir molxona. Tushunarsiz joy.
Men onu... Salom, Vasili Petrovich. Salom. Sizni bir daqiqaga mumkin. Vasili Petrovich, men yaxshisi bora qolay. Siz ishlashda davom eting. Kitobni keyin qaytaraman. Ha, o'qib chiqing. Ko'rishguncha. Ha. Kechirasiz yana bir bor. Eshikni yopaymi? Ha, agar iloji bo'lsa. Bajonadil, ko'rishguncha. Bugun sizlarga bir nima bo'ldimi o'zi? Hammangiz yoppasiga esdan oldingizmi nima? Nega hammangiz taqillatmasdan bostirib kirib kelasiz? Nega men siz bir qadam ham tashlay olmayapsiz? Vasya, Ugandislar bilan nima qilishni bilmayman. Qanaqa Ugandis? Ugandoslar. Ugandos nima? Bilmayman, ularni qanday atashadi? Osiyoda shunaqa davlat bor ekan. Qanaqa davlat? Ugandiya. Uganda. U Osiyoda emas, Afrikada. Nima farqi bor? U yerda to'ntarish ekan. Qanaqa to'ntarish? Harbiy. Nimadir qilish kerak. Nima qilish kerak? Harbiy to'ntarish bo'lsa muhokama qil. Ammo AQSh ma'qullabdi. Unda ma'qulla. Xitoy esa qoralabdi. Bu holda betaraf bo'l, bo'ldi. Yo'q, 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 Vasya, bu Shvetsariyaga xos. Sen tashqi ishlar vazirimisan? Ha. Men seni yordamching emasman, o'zing hal qil. Qoralaysanmi, ma'qullaysanmi, qo'llab-quvvatlaysanmi, o'zing qaror qil, bor ishla. Voy, salom. Yana kelishdi-ya, senga nima kerak, ha? Yoki seni ham general yo polkovniklar yoki boshqa ofitserlar bilan muammoing bormi? Yoki bankga pul qo'ygandingmi, bank portlab ketdimi? Yoki Ugandadagi to'ntarishni sen uyushtirdingmi? Ugandalik. Mendan nima xohlaysan o'zi? Tushlikka chiqarmikansan deb kirgandim. Ha, Olechka, tushundim. Nikolayevskiy banki eshitgandim. Ha, eshitganman. Menimcha u o'zimizdan, oldingi eskilardan. Andropovdanmi? Yoki tuzilmagan dissidentlardanmi? Tekshirish qiyin. Hamma ma'lumotlar Kremlda. Foloch bo'ramizmi? Uni zimdan kuzatamiz. Darholmi? Butunlay demoqchimisan? Yo'q, nimaga? O'ziga xos usul bor. Yoz yomg'iri 4 soatdan keyin ta'sir qiladi. Bo'pti. Ertalab hech narsani eslay olmaydi. Aminmisan? Hozir tekshirib ko'ramiz. Hozir. Olechka, bo'pti, xavotir olma. Hozirni o'zidami? Shug'ullanaman. Xo'sh, kim bizda iqtisodiy xavfsizlik bilan shug'ullanadi? Yetsenka adashmasam. Xuddi shunday men. Matematikani maktabda 3 ga bitirgan ekansan. Bu ko'p narsadan dalolat beradi. Ha, Yetsenka 3 olgan. Men esa jismoniy tarbiyadan 4 olganman. Aytingchi, Yetsenka, Nikolayevskiy bankini eshitganmisiz? Tanish tuyuldi. Men esa qadrdon degan bo'lar edim. Bank rahbari Igor Nikolayevskiy singlingizni eri. Esladim. Esladim. Ajoyib. Unda ehtimol siz Nikolayevskiy sizni homiyligingiz ostida bankni vayron qilgani, barcha mablag'larni ofshora olib chiqqani va u noma'lum tomonga g'oyib bo'lganini eslarsiz. Balki uni qayerdaligini bilarsiz. Bilmayman, rosta. Kechirasizlar. Shu bilan yakunlaymiz. Bu oson bo'lmasligini tushunaman, lekin menga ishoning. Men bunchalik murakkab darslarni o'tkazmaganman, hech qisi yo'q. Men uddalayman. Ko'pchilik o'qituvchilarim katta odamga aylandi. Iltimos, 2 daqiqa jim bo'lsangiz, hammasini tushuntiraman. Jim bo'ling. Do'stlar, sizlarni tushunib turibman. Xalqimizni shunchalik ko'p aldashganidan biz hokimiyatga ishonmay qo'yganmiz. Biz deyapman, chunki men o'zimni xalqdan ajratmayman, sizdan ajratmayman. Ko'rib turganingizdek oldingizga chiqdim, hech qayerga yashiringanim ham yo'q. Yoki qochib ketganim yo'q. Shuning uchun iltimos, menga ishoninglar. Biz pullaringizni qaytaramiz, va'da beraman. Alkogolsiz mahitoingiz, xonim. Rahmat, Igor. Mahito uchun ham, ma'lumot uchun ham. Yuzlarini ko'rganingda edi. O'zlari aybdor. Bir-birini oldida o'ylamay ichishadi. Obro'ni shu bilan o'lchashadi. Seni kuchli xotirangni maktabdan yaxshi eslayman. Menga qara. Sen kandidatli ishingni matematika bo'yicha qilganding. Bu yerda nima qilyapsan? Yaxshi choychaqa berishadi. Tushunarli. Thank you.
Bu Krivitski. Bizde bitti minus var. Yo, qolganlarga bunday qila olmaymiz. Ushbu uyg'otishimiz mumkin. Olga, tovuq pishdimi? Yaxshi, xuddi biz yaxshi ko'rgandik. Ivani, generallar bilan kelisha oldingmi? Ha, qariyalarni haydab yubordim, ketishdi. Kapitan Skorikni kim ekanligini eslab yurishadi. Stakan uzatib yuboring. Stakan uzatib yubor, Vanya. Sergey Muxin bugun bopladi. Olga, tasavvur qilyapsanmi? Tashqi ishlar vaziri Uganda qayerda joylashganini bilmas ekan. Oh. Hammani chalkashtirdi. Bilasanmi nima? Balki hali ham Uganda qayerdaligini bilmasman. Ammo lekin vaziyatdan chiqib ketdim. Mikhail, senda ishlar qanday? Vas, meni bilasan, hamma narsani qo'yilataman. O'rtoqlar, bu qadah sizlar uchun. Birinchi ish kuningiz uchun. Barakalla, hammangizni yaxshi ko'raman. Olga, olib o'zmodi.com sayti uchun maxsus tayyorlandi. Ovozini balandlatgancha. O'chirib qo'y, iltimos. To'xtab tur, masxarabozlar nima derkin yana? Shunday qilib tartib bilan boshlaymiz. Avval ayollarga navbat berish odatiy holdir. Shuning uchun biz Mikhail Bankning yangi boshqa kiyim kiyishim kerak edi. Hammayli. Uning Nikolayevskiy bankining aldangan omonatchilariga pul qaytarilishi haqidagi bayonotidan so'ng valyuta birjasida tartibsizliklar boshlandi va dollar 3 pog'onaga ko'tarildi. 3 pog'onaga. Ishga kirishgach nima bo'lishini tasavvur qilish juda qo'rqinchli. Barchaga chin yurakdan hamdardlik bildiraman. Xursandmisan? Ko'ngling joyiga tushdimi? Ularga boshqa nima deyishim kerak edi? Kechirasiz, hurmatli fuqarolar, sizga hech qanaqa kompensatsiya yo'q. Olga, asabiylashma, birinchi ish kuni bu. Mudofa vaziri Ivan Skorik ham o'z ishini shov-shuvli tarzda boshladi. Bugun harbiy xizmatchilar uchun turar joy majmuasi qurilishi to'xtatildi. 2000 ga yaqin harbiylar oilasi uzoq kutilgan uydan quruq qolishdi. Qarang-a, u yerda hech qanaqa qurilish yo'q edi. Ertalabdan kechgacha faqat bitta ish bilan shug'ullanishadi. Senga necha marta aytganman, avval o'ylash kerak, keyin bajarish. Har doim noto'g'ri ish qilasan, qovoq kallani ishlatish kerak. Hammada ham bo'ladi. Menda hech ham bunaqa bo'lmaydi. Hammasidan ham yangi tashqi ishlar vaziri o'tib tushdi. Sinchkov tomoshabinlar hisob-kitobiga ko'ra, janob Muxin Ugandadagi davlat to'ntarilishini sharhlar ekan, atiga 20 soniya va 44 ta so'z ichida 6 marta siyosiy qoidalarni buzishga muvaffaq bo'ldi. Nima? Menimcha bu ularning shaxsiy ishi. Aslida Afrikadagi to'ntarishni muhokama qilishning nima keragi bor? Negerlar ham odam. Harbiy to'ntarish xohlashyapti. Mayli to'ntarishsin. Menimcha siz afrikaliklar demoqchi bo'lgansiz. Neger yoki afrikalik nima farqi bor? Negerlar va afrikaliklar bitta emasmi? Yoki neger yomon so'zmi? Qora tanli deganim yo'q, neger dedim. Aytgancha, negerlar bilan bog'liq bitta latifa bor edi. Hozir aytib beraman. Afsuski, Muhinni latifasini ko'rsata olmaymiz. Nima yomon gap aytdim? Muhin. Xulosa qilib aytish mumkinki, prezident Golobarotskaning yangi jamoasi uchun bugun qora. Kechirasiz, Afrika kuni edi. Ha, o'rtoqlar, chakki emassiz. Bugun hozircha shular. Ertaga soliq qo'mitasining yangi rahbari Mikhail Sanin haqida gaplashamiz. U bir kun ichida butun maxsus tizimni buzib tashlagan. Ko'rishguncha bizdan uzoqlashmang. Xo'sh, tuzsiz bo'lsa tuzsizda. Yoki ozgina qalampir ham sipamizmi? Ushbu film uzmovi.com sayti uchun maxsus dublyaj qilindi. Eng yangi filmlar o'zbek tilida faqat uzmovi.com saytida. Tashrif buyuring va tomosha qiling.